Assalomu alaykum hamma Navruz aka obunachilariga, Navruz akani o'ziga, Behruz akani o'ziga отдельно assalomu alaykum. Men kechagi 79-turda bilet olgandim, 100 ming rubl shitir yutib oldim. Hamma obunachilarga kamida shu hozirgi o'yinda qo'yilgan 10 ming dollardan nasib qilsin. Obunachilari bundan ham ko'p bo'lsin, o'yin bundan ham tez-tez bo'lsin. Hamma obunachilarga yutishini tilakdoshman. Yutganlar, yutmaganlar ishonch hosil qilish uchun o'ynab ko'ringlar. Men mana kuni kechagi o'yinda 79-turda 100 ming rubl yutib oldim. Shitir ertasi kuni 100 ming rubl tashlab berdi. Videoni sal kechroq qilyapman. Navruz aka, uzr. Behruz aka, uzr, videoni kechroq tashlayotganim uchun.